Wang Yun'ning Dongzhuo'ni yo'qotishi. Yaxshimisiz do'stlar? Undab qolsa 3 podshohlikni yana davomliq so'zlab ketdik. Liu Bu bilan Dongzhuo ikkisi Diaochenni talashib, yiriklashib qolgan vaqtda Wang Yun fursatdan foydalanib Liu Bu'ni o'ziga tortadi. Yani Liu Bu'ni doim o'rtasiga chaqirib, may qo'yib, uning bilan paranglashib qiladi. Bu jarayonda hamda Diaochenninki vasliga yetolmay Liu Bu nihoyat azoblanib ketadi. Bu hamda kallasi oddiy bo'lgan bilan muhabbatga nihoyat sodiq desak bo'ladi buni hamda. Bo'libmi shu Diaochenga bo'lgan muhabbatini hamda har qanday narsadan ustun ko'radi Liu Bu. Har qanday ishni qilishga rozida. Ammo shunday bir holatni ko'rgandan keyin Wang Yun texmi qo'shib ketdi. Fursatning haqiqatan kelganligini his qildi. Nimishqa? Liu Bu Diaochen uchun har qanday ishni qilishga rozi tursa, Dongzhuo Diaochenni Liu Bu'ga bermasa, demak biz Liu Bu'dan foydalanib uningga Diaochenni berishni bahona qilib turib, biz planimizni yazsak bo'ladi degan yak keldi. Shuning bilan Liu Bu bilan ancha-muncha paranglashib, buni qoyil qilishga boshlaydi. Agar Diaochenga erishiman desang, cho'qim Dongzhuoni yo'qotmasang bo'lmaydi. Dongzhuo sening tutuq otang bo'lgan bilan qara uning quvvat qarshi. Bütün puhralarni ezib, padişahning emrini tatib edib, nihoyat eski ishlarni qilyapti. Hatto senimi o'g'lim degan bilan o'g'il qatorida ko'mayotdi degandan keyin Liu Bu'ning aslida ochiq gap turgan odamga bu gap nihoyat yiqib qoldi. Shuning bilan Wang Yun bilan birlashib Dongzhuoni tillashga boshladi. Oxirida Wang Yun gapning uchug'in deb biz birlashib Dongzhuoni yo'qotaydi. Padişah uchun bu Dongzhuoni yo'qotib, Diaochenni sang apirayli degandan keyin Liu Bu nihoyat xo'sh bo'ldi, hayajonlandi, ammo ikkilanib qoldi. Nimishqa? Liu Bu hamda kallasi oddiy degan bilanmi, ya'ni o'ylaydi. Nimishqa? Bu tutuq otamni o'ldirib etsam qanday bo'ladi? Qanlashamdi? Haq nima deb qoldi men deb o'ylaydi. Shuning bilan bu yerda Wang Yun bunga taximbak o'tni ulg'aytib, sen tutuq otangni o'ldirmading. Sen munofiq Dongzhuoni o'ldiryapsan. Uning ustiga sen bu ishni Diaochen uchun qilmading. Balki padişahligimiz uchun qilyapsan. Xonadonlik uchun qilyapsan. Butun ovam xalq uchun qilyapsan degandan keyin Liu Bu'ningki ko'ngli tasalli topib qoldi. Bu bizning turmushimizga o'xshash. Masalan, hammaydan qizil chiroqda turyotimizda, ammo bir odam qizil chiroqni besib o'tib ketsa, "Av o'tdi-ku" deb biz o'tib ketamiz. O'tmasa, o'tmaymiz-da, haq bir narsa deb qolmasin. Nima desa, ko'ngil o'zimizning qalbida o'tamagan gap. Liu Bu'mi dal shu gaplarni anglagandan keyin Wang Yun'ningki fikri qo'shildi. Wang Yun qanday o'rinlashtirsa, shu bo'yicha amal qilishga va'da berib ketib qoldi. Shuning bilan Wang Yun birinchi planninki amalga oshganligini ko'rib, ikkinchi planni boshlaydi. Ikkinchi plan nima desa, Dongzhuoni texmi bexodlashtirish. Chunki Dongzhuo har vaqt atrofida o'zininki qo'g'dug'ichilarni olib yuriydi. Bunda vaqtda garchi Liu Bu har qancha kuchli palvon degan bilanmi, agar bu Dongzhuoninki lashkarlarga tankilanmay qolsa, vaqtida buni bir taraf qilib etamasa, buning yordamchi qo'shinlari kelib qolsa, demak plan sug'jilashib mag'lub bo'ldi. Shunga Dongzhuoni texim bexodlashtirib, nihoyat bexatar his qilgan holatga olib kelish kerak deb o'ylab, unda bir amal topadi. Ya'ni Dongzhuoninki aslida padişah bo'lish orzusi bor. Ammo eg'iz ocholmay turganda bu. Shuning bilan bu shu xonish bilan deyish orqali, kengish orqali Dongzhuoga yolg'ondan padişah bo'ladiganligini, ya'ni padişahlikni uning o'tinib beradiganlik to'g'riliq yorliq yoziladi. Dongzhuo hayajonlanib, o'zini bisolaolmay xo'shliqdan xudini yo'qotdi. Shu vaqtda u o'ziga bo'lgan qo'g'dashni pasaytirdi. To'n kiydigan vaqtda buning yendagi lashkarlar balkim oziyib qilish mumkin. Lashkarlar buningdan yiroq turgan vaqtda biz buni ushtum tutib hujum qilib, buni yo'qotayli degandan keyin bu xonishmi bu Wang Yun'ningki gibi qo'shildi. Chunki Wang Yun'ni hammalar e'tirof qilgan aqlli kishida bu cho'qim buning ishidan masal chiqmaydi deb buni qo'llaydi. Shuning bilan Wang Yun Dongzhuoning yeniga berib o'zininki maqsadini deydi. Dong vazir, bosh vazir. Bizning padişahimiz bek kichik ishlarni boshqarolmayotdi. Siz hamma ishga o'zingiz bosh bo'lib qilyapsiz. Uningdan ko'ra, bu padişahlikni o'zingiz tutsangiz bo'lmamdi. Kichik bola tutqizib qo'ygacha.
Bununla menmi qo'shilma, boshqa vazirlarni men qoyil qilaman. Hozir vaziyat mushunda bo'lib qoldi. Endi podshohni almashtirmasak, fuqarolarmi yaxshi kun qolmaydi degandan keyin bu gapmi endi Dongjuga yoqdi. Bu Dongjumu bak chiq o'ylab ketmaydigan odamda ishlarni. Shuning bilan buningga boshqa xonish, podshoh qanday qara degandan keyin ularni men to'g'ri tushundi. Men ularni qoyil qilishga va'da beray sizga. O'zim paranglashib ularni qoyil qilaman. Ularni o'zining hayotining saqlanib qolishini umid qiladi. Siz bo'lsangiz ular buldigan tursa degandan keyin Dongju shuning bilan buldigan ishga unda bo'lsa men podshoh bo'lsam bo'lay degan niyat keldi. Ham bu vaqtda Liru bu yerdagi ahvolni azroq bayqaydi. Bayqab bu Dongjuga podshoh bo'lma degan bo'lsa-mu, bu Dongju podshoh xushalliqi, ya'ni podshoh bo'lish xushalliqida as-sushini yo'qotib, Liruninki gaplarini anglamaydi. Shuning bilan asta-asta o'zini podshohdek his qilgan bo'ldi. Yondagi shu o'zini qo'dayotgan odamlarni azaytidi. Men podshoh bo'lib bo'ldim. Hammanglar meni yaxshi ko'radigan tursa, meni hech kim qaslamaydi. Hammiz qo'daydi meni. Men amroq tursa degan bir holatga kelib qoladi. Shuning bilan podshohni almashtiradigan, to'n kiygizadigan vaqtda bu Dongjuninki atrofida hech qanday buni qo'dag'uvchilarimi yo'q, holat shakllanib qoldi. Ondan Wang Yun tuyuqsiz chiqibla Liu Buga buyruq qiladi va Dongjuning kallasini elish to'g'riliq yorliq tushirganligini chiqirdi. Ya'ni buni xonish chiqargan yorliq ham. Shuning bilan bu Dongju o'zininki zot qanday holat kelib qolganligi, zot nim bo'lganligini bilmayla ketib qoladi. Demak, Han podshohligini mushundaq bo'ziyotgan, bo'lib bu podshohni qo'choq podshohga aylantirib o'tgan bosh vazir Dongju mishada hayotini oxirlashtirdi. Asosli huquq hamda Wang Yunninki qo'liga markazlashdi. Unda qo'z do'stlar, Dongju to'g'riliq mushunchalik so'zlayli, Dongjuning ish izlarimi misha tugidi. Agar filmni yoqtirgan bo'lsanglar, yurak berib, alt raqamlarni avatib qo'yinglar, gullarni avatib qo'yinglar, filmni saqlab olib, tarqitib qo'yinglar. Hem do'stlar, uch podshohlikdagi personajlardan jiqaroq narsa o'rganmoqchi, ish tutish, shu ish bajarish, kishilik munosabat usullarini o'rganmoqchi bo'lib qolsanglar, ostidagi ulan orqali men tayyor so'zlab qo'ygan darsni olsanglar bo'ladi. Uch podshohlik va korxona boshqarish darsligi deb shu uch podshohlikni his qilgan, his tuyg'ularimni men amaliyotga tatbiqlab turib so'zlagan darslik bor. Buni bisib kiriblar, do'yinning o'zida anglay olasizlar.